Burilish chirog'ini hozir yoqaymi? Buning uchun oldinroqqa yurishing kerak. Ha. Hozir qatorni o'zgartirsam bo'ladimi? Biz hozir chapga burilish qatoridamiz. O'ngga burilishimiz kerak. Tushunarli, o'ngga. Yoningda mashina bormi yoki yo'q, aytib tur. Bo'ldi, bo'ldi, buril endi. Hozirmi? Qachongacha faqat to'g'riga yurmoqchisan? Unda nima qilishim kerak? Senga aytdim, guvohnoma olgandan beri haydaganim yo'q. Ha, yaxshi. Mayli, unda to'g'riga yuraver. Yer dumaloq-ku, bir kun uyga ham borib qolarmiz. Burilish chirog'ini hozir yoqaymi? Buning uchun oldinroqqa yurishing kerak. Ha. Hozir qatorni o'zgartirsam bo'ladimi? Biz hozir chapga burilish qatoridamiz. O'ngga burilishimiz kerak. Tushunarli, o'ngga. Yoningda mashina bormi yoki yo'q, aytib tur. Bo'ldi, bo'ldi, buril endi. Hozirmi? Qachongacha faqat to'g'riga yurmoqchisan? Unda nima qilishim kerak? Senga aytdim, guvohnoma olgandan beri haydaganim yo'q. Ha, yaxshi. Mayli, unda to'g'riga yuraver. Yer dumaloq-ku, bir kun uyga ham borib qolarmiz.